Ağzım yedim aşinam. Osmanlı göç adı. Vay. Amma. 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 Yok. Endi uka, men ham seni to'g'ri tushunyapman. O'lim hammani boshida bor. Qachon o'lamiz, qachon qo'yamiz, uni yaratganni o'zi biladi. Hozir senga ham oson tutmayapman. Og'ir vaziyatdasan. Faqatgina sabr tilayman uka. Bu yoqiga ishga tushgin. Shuncha payt indamadim. خوب که حرکت قلمان اشلانه باشلاشم کرک یه نازگی نه وقت کرک میگه اوزم که وامسم بومیده بونه که اخوالده اشکه چقه بومیده یرسم هم ترسم هم اغلم کزم نالدن کتمه یبده سنجر اشکه چستاین سال بوسه هم چلغیسن اونا قده اوزین آلدرب قویسن بایل اوزینگ که وال اشکه چشکن اگر اشلاش نیتین بولمسه جاین نی بوشتکن مین باشق آدم اشلده فقط میندن خفه بومگن بایل شون چه پاید دورو چونگنیز چونم رحمت Endi nima qaror qabul qilasiz, o'zingiz bilasiz. Men qo'limdan kelgancha harakat qilganman. Bundan keyin ham o'zimda kuch topishga harakat qilaman, lekin nimagadir va'da bera olmayman. O'ylab ko'ring. Men 10-15 kunda qaytishim mumkin. Lekin ertaga, indinga 2-3 kunda nimadir kutayotgan bo'lsangiz, lekin to'g'risi kuchim yetmaydi. Agar kimdirga meni joyim kerak bo'layotgan bo'lsa bemalol. Endi hammasini o'zingiz hal qilasiz. Men qo'limdan kelgancha harakat qilaman. Sanjar, sen yomon xodim emassan. Ishingni ustasisan. Lekin bu yerda ham ish qolib ketish kerak emas-da. Xo'p. Men harakat qilaman. Bo'lmasa menga ruxsat. Mayli, bora qol. Xo'p. Bunga ham hozir oson tutmayman. Hech qanday insonga farzand dog'ini ko'rsatmasin. Hozir meni mashinam osmonlarga uchadi. Voy. Amma. Amma! Amma! Yok! Amma! Meni olib qoling! Amma! Yok! Amma! Yok! Yok! Amma! Yok!
Nega o'shanda men ko'chaga chiqib ketdim? Balki o'sha kuni bolam oyjon oldimda o'tiring. Bugun ishga bormang deganida. Bolamga quloq solib uni yonida o'tirganimda. Balki hozir bolam yonimda o'tirgan bo'larmidi. Hammasiga qaynisinglim aybdor. Rano aybdor. Meni bolam o'ladi-yu. Lekin o'tirib yuradimi? Uni ham tirik yurishga haqqi yo'q. Ha, haqqi yo'q. Kinaya yaxshi o'tiribsizmi? Kinaya yaxshi o'tiribsizmi? Issiqqina choy damlagandim. Choy ichib oling. Kinaya, choy iching. Kinaya. Men senga choy ichaman dedimmi? A? Nimaga buncha meni qiynaysan? O'zi sen axir mendan nima xohlaysan? Meni oilamdan, erimdan. Sen nima xohlaysan? Bitta bolamni boshiga yetding. Endi kimni boshiga yetmoqchisan? Gapir. Menimi? Yoki akangnimi? Bolam o'lishiga sen aybdorsan. Sen aybdorsan. Sen yetding uni boshiga. Meni nima aybim bor keneyi? Men ataylab qildimmi? Sen o'shanda telefon bilan ovora bo'lmaganingda bolam o'lmagan bo'lardi. Tushundingmi? Bolamni senga tashlab ketgandim, ishonib. Senga ishonib ba? Nima qilding bolamni? Sen yetding uni boshiga. Keneyi, men aybim yo'q. Sen o'ldirding. Ablah! Qotil! Bolam! Botir, nega oxirgi paytlar ishingga sustsan? Kelayotgan mijozlar hammasi sendan shikoyat qilishyapti. Agar shunaqa ishlaydigan bo'lsang, o'rningga boshqa odam olaylik. Bunaqada mijozlarni yo'qotib qo'yamiz. Bahodir aka, ulgura olmayman. Bu yoqda o'zim ishim. Bu yoqda Sanjar akamning ishi. Qaysi biriga ulguray aka? A Sanjar akam ishga chiqmasalar, o'rniga boshqa odam olaylik. Sanjar yaxshi xodim, lekin uni ham tushunish kerak. Adashmasam, Sanjar senga ustozlik qilgan, a? Ha, aka ustozim. Nega bo'lmasam Sanjar akaning ketishiga harakat qilyapsan? Ha, yo'q, aka. Nimaga ustozim ketkizishga harakat qilaman? A shunchaki endi ish to'xtab qolmasin deyman-da. Ha, mayli. Lekin Sanjarni kutishga majburmiz. Sanjarni ishini ko'pchilik xodimlar eplolmaydi. Sen Sanjarni ishini bir amallab tur. Ungacha Sanjar ham ishga chiqib qoladi. Xo'p, aka. Bu Sanjarni yo'qligidan foydalanib Sanjarni joyi ko'ziga chiroyli ko'rinyapti shekilli. Bolaning ishtahasi zo'r. Tag'in ustozini yo'qotishga harakat qilyaptimi? Balkim men yanglishayotgandirman. Haqiqatan ham Sanjarsiz ish ancha to'xtab qolyapti. U bolaning orqasidan ko'p mijozlarim shikoyat qilishyapti. Bunaqada ishimiz orqaga tortib ketadi.
Nima balo qildingiz? Yana nima boshladingiz? Kinaya uzr tushib ketib qoldi. Ataylab qilmadim. Ey, jonimga tegib ketdingiz-ku, a? O'lay agar jonimga tegib ketdingiz. Har kuni bir zarar yetkazishingiz kerak-a? Kinaya, kechiring. Kechirmayman. Seni hech qachon kechirmayman. Sen faqat yo'qotishni bilasan. Idish tovoqdan tortib hammasini tirik jongacha yo'qotishni bilasan. Sen shum qadamsan, xo'pmi? Shum qadam. Qizim. Ha deb siqilganing bilan bo'lang qaytib kelmaydi. Peshonasida shu kunlar ham bor ekan. Oyi, bilasiz. Shuni varizni 10 yil kutgandik. Tilab-tilab olgan bolamiz. Unga kirganda bir deganda yo'qotdik. Hammasiga shu Rano sababchi. Rano o'ldirdi bolamni. Yo'q, bolam. Sen unaqa o'ylama. Xudoga ham xush kelmaydi. Xudo beribdi, mana olibdi. Endi sabr qilishingdan boshqa chora yo'q, qizim. Qanaqa sabr deysiz, oyi? Qanaqa sabr? Mana shu xonalarga kirganimda, shu uyga kirganimda oyijon deb chopib kelishi ko'z oldimdan o'tib ketyapti. Chidolmayman, oyi, chidolmayman. Bolam, qo'y unaqa qilmagi. Chida, hammasi yaxshi bo'lib ketadi, bolam. Hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Assalomu alaykum, Xudo xola. Va alaykum assalom. Kinaya, men o'qishga ketayotgandim. Sal kechroq kelaman. Yaxshi o'tiringlar. Mayli, yaxshi borib kel, qizim. Menga tisi yo'q bo'lib ketmaysanmi? Ko'chadan o'ligin kesin ilohim. Hay hay qizim, voy qizim, nimaga unaqa deysan? Unaqa dema. Birovga o'lim tilama. Meni bolamga o'lim tiladi bu oyi. Voy. Bolangga hech kim o'lim tilagani yo'q. Ajali shu kunda ekan. Hech kim asrab qola olmaydi bunday paytda. Qizim, bolam, sabr qiling. Menam bekordan bekorga kelganim yo'q, qizim. Sen bilan bir maslahatli ishim bor. Agar yo'q demasang, bitta bola asrab olinglar. To'g'ri, nevaramni o'rnini bosolmaydi-ku. Sal bo'lsa ham sizlarga ovunchoq bo'larmidi? A? Menga birovni bolasi kerak emas, oyi. Birovni bolasi. Qanaqasiga bolam deyman? Unday dema, qizim. Unday dema. U bola ham meni qanday ona deydi? Shuni o'ylayapsizmi, oyi? Mayli, qizim. O'zingizlar bilasizlar unda. Yig'lama, qizim. Unaqada siqilaversang, o'zingni o'zing oldirib qo'yasan-da, qizim. Siqilaverma, qizim. Jon qizim. Botir? Bu nima bu? Bir oylik daromadimiz shumi? A bunaqa ketishda bankrot bo'lamiz-u? Mana. Bir emas, 10 ta viloyatdan mijozlarimiz aynib ketishdi. Qayoqqa qarayapsan o'zi? Bahodir aka,
Men ham o'ynab yurganim yo'q. Kuchim boricha harakat qilyapman, aka. Ha, endi Sanjar ekan ishlarni yetkazish qiyindi. Ishga chiqmasalar, o'rinlarga boshqa odam olaylik. Kimni olasan? Kim yipla oladi Sanjar ishini? Aka, meni yaqin bir do'stim bor. Qo'lidan ancha-muncha ish keladi, aka. Lekin Sanjar ishini yipla oladimi? Yiplaydi, aka. Siz bir ishga sop ko'ring, aka. Shundan keyin Sanjar akam ham kerksiz bo'lib qoladi. Bilmadim, lekin. Eplarmikan? Eplaydi, aka. Bo'lmasam, sen ertaga chaqirtirgan o'sha yigitni? Xo'p, aka. Nega bolamni kiyimini olib olding? Bolamni kiyimida nima bor endi? Kineye. Jiyanimni juda ham sog'inib ketdim. Ko'rgim kelyapti. Bilasmi, shu kiyimlardan uni hidi kelib turadi. Shuni kiyimlarini hidlab o'tirgandim. Nega meni doim noto'g'ri tushunasiz? Meni niyatim yomon emas. Jonimga tegib ketdi sizni mana shunaqa qiliqlaringiz. Joningga tekkan bo'lsa, bu uydan daf bo'l. Yo'qol. Ket. Umuman ko'zimga ko'rinmagin. Yo'qol. Oye. Ha. Opamdan xabar olib turibsizmi? Ha, xabar olib turibman. Telefonda gaplashib turibman. Nima gap, tinchlikmi? So'rab qolding. Endi har kun tushimga opam, jiyanim kirib chiqishadi. Yaqinda ham opamni qabristonda ko'rib qoldim. Jiyanimni tepasida yig'lab o'tirgan ekan. Bunaqada o'zlarini oldirib qo'yadilar-ku. To'g'ri aytasan bolam, farzandog'ini hech bir onaga ko'rsatmasin. Shunga oyi, bunaqa qiynalib o'zlarini yeb o'tirgandan ko'ra mehribonli uydan bola asrab olishsin. Ha. Yoki orqa mahalladagi qo'shni kelin bolasini dunyoga keltirib o'tib qoldi. Xabaringiz bor? Ha, xabarim bor. Uni xolasi boqib oldi. Xolasini bolalari ko'p, balki gaplashib ko'rsangiz, opamga berar? Ha, to'g'ri aytasan. Esimga kelmabdi. Ha, to'g'ri aytasan. Men unda opang bilan, pochchang bilan borib gaplashib ko'raychi, nima derkan? Balki bolasini berishsa, har holda ularga ermak bo'larmidi bolam? Ha, oyi, shunaqa qiling. Opamni ko'rib siqilib ketyapman. To'g'ri aytasan, bolam. Bola, men ham opangning ahvolini ko'rib siqilib ketyapman. Nima qilsam ekan deb o'ylab yuruvdim. Mayli, oyi, shunaqa qilaylik. Balki bo'lib qolar. Yo'q deyishmas. Ha, mayli. Men bugunoq opang oldiga borib gaplashaman. Amma. Voy, Sardor, o'zingmisan? Ha, menman. Voy, men asalim. Men seni juda ham sog'indim-ku. Sardor? Voy. Sardor. Ketib qolma, iltimos. Amma, amma.
Amma. Amma, menga yordam bering, amma. Voy. Nima bo'lyapti? Amma. Amma, yordam bering. Yo'q. Amma. Yo'q. Amma. Yo'q. Qizim, endi hadeb kelganimga hayron bo'laverma. Seni ko'rgan sarim, ovozingni eshitgan sarim siqilib ketyapman. Nega siqilasiz, oyi? Hey bolam, hech qaysi onaga farzandog'ini ko'rsatmasin bolam. Agar yo'q demasang, orqa mahallamizdagi bir ayol o'tib qoldi. Uni 6 oylik bolasi yetim qolib ketdi. Hozir xolasini qo'lida. Endi xolayam, ammayam ona bo'la olmaydi. Agar yo'q demasang, shuni maslahat qilib gaplashsak, qizim, sen boqvasang. Har holda senga sal bo'lsa ham ermak bo'larmidi, bolam? Oyi, xolasi berarmikan? Men gaplashaman. Sen u yoqdan xavotir olmagin. Mayli, oyi. Men bir kuyoviz bilan gaplashib ko'raychi. Bu yog'i bir gap bo'lar. Mayli, bolam. Ko'pam siqilma. O'zingni oldirib qo'yibsan ancha. Bu ham taqdir ekan, bolam. Rano. Ha? Ovqat pishib qoldimi? Ha, mana tayyor bo'lay deb qoldi. Yaxshi. Sizni ham qo'lingizdan ancha ish kelib qoldi. Masalan, ovqat qilish, idishlarni yuvish, uy tozalash. Ha, demak, ish qoqib sovchilayam kelishadi. Kap-katta qiz bo'lib qoldingiz. Qo'lingizdan hamma ish kelyapti. Faqat bitta narsa qo'lingizdan kelmaydi. U ham bo'lsa, bolaga qarash. Bolani eplab o'tirish. Bitta bolani boshiga yetdingiz. O'rgildim sizdan. Bitta bolani eplab o'tira olmadingiz. Niyatingiz shumidi? Menda nima qasdingiz bor edi? Keneyi, balki yetar. Axir, 8 oy o'tdi. 8 oy o'tdi yoradan. Ha, aytdorman. Alloh jazoimni bersin. Atayin qilmadim-ku. Har kuni aytadigan gapingizni ko'tarish menga ham og'ir. Sen shunga loyiqsan. Seni deb farzand dog'ini ko'ryapman. Seni deb, qo'pmi? Yetar endi, yetar. Hali ko'rasan. Bu kuningdan 5 battar qilaman.
Seni judayam sog'inib ketdim. Lekin bilaman, yana yo'q bo'lib qolasan. Amma. Sardor, keldingmi? Ha, keldim. Seni judayam sog'inib ketdim. Men ham sizni sog'inib ketdim. Amma, ko'p yig'layapsiz. Meni o'limimda sizga hech qanday aybingiz yo'q. Bu meni taqdirim ekan. Oyimdan ham xafa bo'lmay. Sardor, endi ketib qolmagin. Amma, endi men borishim kerak. Sardor. Nima qilishga ham boshim qotib qoldi. To'g'ri. Seni o'limingga men sababchiman. Nimaga o'shanda beparvolik qildim? Amma. Sizni hech qanday aybingiz yo'q dedim-ku. Sardor. Sardor. Amma, men yana kelaman. Sardor, ketma iltimos. Ketmagin. Aka, juda ham charchadim. Nega? Nima bo'ldi? O'zimdan o'zim nafratlanib ketyapman. Kinaya menda meni hech qachon kechirmasalar ham kerak. Singlim. Hammasi yaxshi bo'ladi. Bu kunlar o'tib ketadi. Sen Nilufarni ham to'g'ri tushun. Hali alamlari bosilmagan. Lekin o'tib ketadi. Tuyg'ularim oyoq osti bo'ldi. Meni o'zimga bo'lgan hurmatim yo'qolib boryapti. Senga so'z beraman. Hammasi o'tib ketadi. Agar o'tib ketmasa-chi? Kundan kunga ortib boryapti. Kinaya meni har ko'rganlarda o'sha kunni eslayveradilar. Menga ham qiyin ekanligini, Sardorni men ham sog'inganimni, haqiqatdan noshud ekanligimni, afsuslanganimni tushuntirib bera olmayapman. Rano, men akangman. Sen menga ishonishingni xohlayman. Aldamayapman seni. Hali hammasi o'tib ketadi, ishon. Aka, mana 8 oydan beri qo'rqinchli tush ko'ryapman. Shoshma, ozgina sabr qil. Kelinoying o'zgaradi hali. Men so'z beraman senga. Bilmadim aka. Shuncha payt o'zgarmadilar-ku. 8 oy ozgina vaqtmas-ku. Obbo. Xo'p, nima qildingsan? Men ham qo'limdan kelgancha harakat qilyapman. Bo'ldi-da, endi meni ham qiynavermagin. Men ham shunaqa qiynalyapman, lekin kinayim bilmayaptilar-ku. Nima qildingsan, xo'p? Men nima qilishim mumkin hozir? Meni qo'limdan nima keladi? Bo'ldi-da, endi. Menga ham kimdir yordam beradimi? Yo faqat meni eshitamanmi hammani? Ha, mayli. O'zingiz bilasiz. Bu yog'i bir gap bo'lar. Bo'pti, sen o'zingga kelib olginda. Hali yoshsan, kerak emas narsalarni o'ylamagin. O'zingga kelib ol, keyin gaplashamiz, xo'p? Lekin bunaqa yurma. Xo'p. Hech qanaqasiga tushuntirib bo'lmayapti. O'g'limni o'limida singlim ayblanganligi uchun unga nisbatan juda ham alamzada. Nimaga aynan singlingizga?
Chunki o'g'lim vafot etganda yonida singlim bo'lgan. Ha. Lekin bu juda og'ir vaziyat. Chiqib ketish juda ham qiyin. Ilojsiz emas, lekin juda ham qiyin. Nimadir qilish kerak. Ayolimni singlimga aytayotgan haqoratli gaplari singlimni stressga tushirib qo'yishdan juda ham qo'rqaman. Katta ehtimol bilan bu vaziyatni kutsa ham bo'ladi. Ayolingiz bilan suhbatlashishim kerak. Avval uni o'sha qalbidagi alamni jilovlashimiz kerak. Shuhrat, Labay xo'ja. Sen Sanjarni kuzatdingmi? Ha, Sanjar akani kuzatdim xo'ja. Haqiqatan ham ichib ko'chada bezorlik qilib yurganmikan? Yo'q, e. Bahodir aka. Ha. Mana bir hafta yo 10 kundan beri Sanjar akani kuzatyapman. Lekin uydan hech qayoqqa chiqmayaptilar. Botir sizga yolg'on ma'lumot yetkazgan shekilli. Uning gaplari yolg'on, unga ishonmang. Botirning bitta niyati Sanjar akani joyini egallash. Maqsadi ham shu. Menimcha Sanjar aka yaqin kunlarda ishga chiqib qolsalar kerak. Rahmat senga, Shuhrat. Ishingni davom ettiraver ukam. Xo'p, bo'ladi xo'jay. Xo'p, sog' bo'l. Salomat bo'l. Botir, xonaga kirib ket. Assalomu alaykum. Chaqirtirdingizmi aka? Kel o'tir. Chaqirdingizmi aka? Ha. Men Sanjar akaning o'rniga kelgan bolani ishini ham ko'rdim. O'zini ham ko'rdim. Menga ikkala tarafi ham yoqmadi. Voy. Bahodir aka, nimaga yoqmaydi? Axir qo'lida ancha-muncha ish keladi-yu. Sanjar akam ko'rmaysizmi, har kuni ichgani ichgan. Ko'chada bezorilik qilib yuribdi. O'zi shundan xabaringiz bormi? Bu xabarni sendan eshitibman. Lekin buni hammasi yolg'on ekan. Chunki Sanjarning orqasidan odam qo'yganman. Sanjar ko'chaga chiqmasdan uyda o'tirgan ekan. Botir, ukam. O'zingni ustozingni joyini egallamoqchi bo'ldingmi? Senga nima yetmayotgandi? Aka, nimalar deyapsiz? Qanaqa joy? Menga Sanjar akaning joyi kerak emas. Men faqat do'stimga gaplashib bermoqchi edim. Ha, do'sting orqali Sanjarni joyini egallamoqchi bo'lgansan-da? Endi sen ham joyingdan quruq qolding. Voy. Bu nima deganingiz? Bu deganim sen o'zing egallab turgan lavozimni ham bo'shatasan. Bunga haqqingiz yo'q aka. Nimaga haqqim bor, nimaga yo'qligini o'zim bilaman. Tushundingmi? Bor yo'qol ko'zimdan. Bahodir aka. Yo'qol dedim. Nilufar, menga qarang. Agar suhbatimizda menga ochiq-oydin, hammasini to'g'ri tushuntirib, qalbingizdagilarni aytmasangiz, sizga yordam bera olmayman. Menga qanaqa yordam berishingiz mumkinligi haqida o'ylayapsizmi? Eshitgin. Yordam bera oladigan odam gapiryapti. Nimaga tortishyapsan, Men gaplashganman, hammasini tushuntirganman. Kimnidir yordamiga ehtiyojim yo'q. Oppa. Mashinaqa qilyapti-da. Bilaman. Lekin bu psixolog maslahati emas.
shunchaki do'stona maslahat. Undan ko'ra eshitgan. Yordam bermoqchi bo'lyaptilar. Men gaplashdim, ancha o'zgardim. Kimdir yordam berishi kerak-ku bizaga. Faqat dori ukol bilan kuning o'tmaydi-yu. Endi ozgina nimanidir qachondir o'zgartirish kerak-ku. Nima unaq qilyapsan? Yaxshi. Nimani so'ramoqchisiz? Qaynisingiz Rano bilan munosabatingiz qanday? Yomon. Nega? Chunki u bilan yaxshi bo'lishga majburmasman. A, u sizni yaxshi ko'radi? Men yomon ko'raman. Aslida hammasiga shu qaynisinglim sababchi. Unaqa emas. Qo'ygin, mana shu fikringdan qaytgan, bular yordam bera olmaydilar bo'lmasa. Oradan 8 oy o'tdi, balki yetar. Yo'q. 8 oy emas. 8 oy yu, 2 hafta, 5 kun o'tdi. Ha, to'g'ri. Lekin kechirishingiz kerak. Buni oilangiz uchun. O'zingizning sog'lig'ingiz uchun kechirishingiz kerak. Men uni hech qachon kechirmayman. Qo'ysang-chi endi. Bular yordam bermoqchi bo'lyapti, qizishmagin. Bularni yordamiga muhtoj emasman. Keyin opa, keyingi safar meni ham, erimni ham bezovta qilmang. Menga qara, shoshma. Mashinada. Ko'ryapsizmi? Odamni boshi qotib qoldi bor-u. Nima qilsa bo'ladi? Mayli, siqilmang. Bu hali boshlanishi. Yana gaplashamiz. Uzr, sizga ham bezovta qildim. Mayli, ozgina o'ziga kelsin, yana olib kelaman, xo'p. Mayli. Mayli, yaxshi ishlang, uzr. Bugun juda ham og'ir kun bo'ldi. Yo'q. Muammosi yo'q. O'ylamang. Kechir, senga o'sha mutxish kunni eslatganim uchun xijolatdaman. Shunchaki o'zingga kelishingni xohlagandim. Shuning uchun harakat qilyapman, to'g'ri tushun, bilasan-u. Yo'q, menga yoqdi. To'g'ri, qiynaldim. Lekin ancha yengil tortdim. O'zimni juda qulay his qilyapman. Senga so'z bergandim. Hammasini endi birgalashib yengib o'tamiz deb. Ko'rasan, shunaqa bo'ladi ham, ishon menga. Sizga ishonaman. Nima deysan, ertaga ham bir psixologga boramizmi? Agar xohlamasang, o'zing bilasan, lekin ozgina-ozginadan bo'lsa ham yordam berayotgan bo'lsa, endi o'zingga ham bir nima bo'lib qolmasin deb qo'rqayapman. Yo'q, xohlayman. Balki shu bilan hamma narsani unutarman. Sanjar aka, meni kechiring. Nimaga? Shunchaki sizni qiynayotganim uchun. Unaqa dema. Endi boshimizga kelgan sinov ekan. Nima ham qilamiz? Yaxshi kunda birga edik. Yomon kunda tashlab ketadigan nomard emasman. Yaxshi ham baxtimga siz borsiz. Boringizga shukr. Sen ham boringa shukr. Assalomu alaykum, Kenaya. Va alaykum assalom. Bolamni o'yinchog'i shu yerda ekanda. Anchadan beri qidirib yurgandim. Nimaga olasiz bolamni o'yinchog'ini? Kenaya. O'zi jiyanimni hamma narsasini olib qo'ydingiz. Hech bo'lmasa
Mana shu o'yinchoq qolsin menda. Menga esdalik bo'lib qoldi-da. Yo'q. Men bolamni hech narsasini bermayman. Ber bu yoqqa. Yo'q. Yo'q, bermayman. Bolamni hech narsasini senda qoldirmoqchi emasman. Ber deyapman. Bermayman, bering. Ber. Rano. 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 Nima bo'ldi sizga? Rano. Rano, Rano, ko'zingizni oching. Rano. Nima bo'ldi, turing. Nima qilib qo'ydim? Bu boshi. Menga nima bo'ldi? Rano, o'zingizga keldingizmi? Juda ham qo'rqdim. Qo'rqitvordingiz-ku. Nimadan? Nima bo'ldi o'zi menga? Meni kechiring. Ataylab qilmadim. Zinadan yiqilib ketdingiz. Ha-ha. Eslagandekman. Rano, rostdan uzr so'rayman sizdan. Meni kechiring. Yaxshiyam sizga hech narsa qilmadi. Hech qisi yo'q, Keneya. Bu nima? Haligi Sardorni eng yaxshi ko'rgan o'yinchog'i. Axir buni o'zingiz olib bergandingiz-ku. Menga berasizmi? Ha. O'zimda ham bor. Sizda ham bo'lsin. Axir amasisiz-ku. Rahmat, Keneya. Juda ham xursand bo'ldim. Rano, meni kechiring. Iltimos, kechiring. Kechirim so'raydigan hech narsa qilmadingiz, Keneya. Siz ham meni kechiring. Rano, shuncha payt sizga qilgan zulmlarimdan o'zim hozir xijolat bo'lib ketyapman. Tinchlikmi? Nima bo'ldi Ranoga? Nimaga bunaqa holda yotibdi? Ozgina boshim aylanib yiqilib tushdim. Ehtiyot bo'lmabdilar-da, zinadan yiqilib tushibdilar. Doktor poxtirlar kelishdimi? Ha-ha, kelishdi. Hech qanaqa qo'rqinchli joyi yo'q. Ha, yaxshi. Rano, Nilufar, yangiligim bor. Qanaqa yangilik, aka? Yaqinda jiyanli bo'lasan. Iye, Sanjar aka. Qayerdan bila qoldingiz? Yaqinda doktorga borib keluvdik-ku. O'sha qon analizlarining javobi chiqibdi. Farzandli bo'larkanmiz yaqinda. Voy. Aka. Tabriklayman. Ilohim umri uzoq bo'lsin.